bizani onamizni bizani shunaqa og'ir vaziyatda dunyoga keltirishganda. Kimgadir xor bo'lib, samatsenkamizni tushirib, hayotda katta stresslar olish uchun emas. Sizni kimdir qadrlamayaptimi? Onangiz siz uchun perejovat qiladi. O'shaning uchun hayotda ota-ona bilan yashash kerak bo'lsa. Oynaga qaraganda stress olib, siqilib ketgan paytingda bitta oynaga qaragin. To'kilib, cho'p bo'lib qolganingni ko'rganda, bundoq bashara yuziga bundoq qaraganda, bilay. Nima ahvolga tushib qoldim deganda, o'zimni o'zgartiraman. Onam mana shu maqsadda tug'ilganmidi birovlarga xor bo'lib siqilishim uchun deb gapirganda, o'zingni ustingda o'zing ishla.